Qancha kutdik, mayli. Allohimga shukur, sog'misin. Akani bulbulini ko'ryapsizlarmi, oyijonlar? Oyisi yig'layaptilar. Lekin shukur qilyaptilar. O'rtada ancha homiladorlik bo'lmadimi? Bo'lmadi, 8 yil kutdik bu bolani. Ikkita o'g'illari bor. 8-9 yil kutilgan. 14 yosh, 9 yosh o'g'lim. Oyisi aytyaptilar, boshida ishonmadim, siz uchun Koreyada edim, siz uchun keldim, deyaptilar. Ular yolg'on gapiradi, menga o'xshardi menga. O'zimizniki baribir boshqa. Rahmat, yaqin olganingiz uchun rahmat. Andijonga kelibdilar, qarindoshlarini oldilariga, lekin Andijondan Toshkentga man uchun kelibdilar. To'g'ri, siz uchun keldim. Rahmat, jonim bo'lsin, rahmat sizga. Eshitish uchun qiziq.